Assalomu alaykum farzand tarbiyasi YouTube sahifasi aziz kuzatuvchilari. Bugundan boshlab siz azizlar uchun yangi bir loyihani yo'lga qo'ydik. Psixomet klinikasi jamoasi bilan birgalikda aynan o'smirlar farzand tarbiyasi bilan bog'liq bo'lgan dolzarb muammolar haqida mutaxassislarimiz tomonidan turli xil mavzularda podkastlar tayyorlashni rejalashtirdik. Bugungi birinchi suhbatimiz, birinchi podkastimiz aynan Psixomet klinikasi rahbari, psixiatr, psixoterapevt Zebunso Ahmedova bilan bo'lib o'tadi. Bugungi suhbatlashadigan mavzuyimiz ham jamiyatda eng dolzarb hisoblangan mavzulardan biri, ya'ni bolangiz nega o'qimayapti mavzusida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Bu mavzu jamiyatda juda ham keng ko'tariladigan, ko'plab ota-onalarni qiynaydigan, meni farzandim nega dars tayyorlamaydi, nega o'qimaydi, yoki bo'lmasa o'qituvchilari mening bolamdan shikoyat qilyapti degan murojaatlar bilan ko'p murojaat qilishadi. Shu savollarga bir yechim, yo'l top berish uchun nima degan bo'lardingiz, qanaqa maslahatlar bergan bo'lardingiz? Nima sababdan dars tayyorlamaydi farzandlar? Albatta, farzandimizni o'qishi har bitta qatlamdagi insonlarni orzusi yaxshi o'qish. U uyda o'tiradigan uy bekasi bo'ladimi? Bir ishxonani rahbari bo'ladimi? Otasi chet elda yurgan bir ota bo'ladimi? Farzandi bilan birga dars tayyorlayotgan ota-ona bo'ladimi? Millatdan, irqdan, kelib chiqishdan qat'i nazar butun dunyoda. Uncha-muncha ilm orqali biron narsaga erishishni tushungan odam bolasi o'qishni xohlaydi. Ammo mana shu baxtga, bu baxt bu bilasizmi? Farzandi yaxshi o'qishi bu baxt. Va mana shu baxtga butun dunyoda ko'pchilik erisha olmaydi. Endi dunyo olimlari nimaga farzand o'qimayapti degan savolga javob berishgan. Va bu savolga javob o'ta murakkab. Javobi serqirali. Ya'ni tushuntirib berish qiyin, bitta so'z bilan tushuntirib bo'lmaydi. Shuning uchun bugungi o'sha siz ko'targan mavzuni keng qamrovli bizning kuzatuvchilarimizga yordam berish uchun keng qamrovli olib boramiz. Birinchi sabab fiziologik sabab. Fiziologiya degani inson tanasi degan. Ya'ni tana sababi oqibatida bola yaxshi o'qimaydi. Birinchi sabab tana sabab. Nima degani tana deganda o'sha farzandni tanasida nuqsoni bor. Quloq yaxshi eshitmaydi. Ko'rish imkoniyati past. Xotirasi past. Kelayotgan ma'lumotlarni miyada ushlab qolishi, tahlil qilishi, xulosaga aylantirish past. Bu har xil holat bo'lishi mumkin. Oligofreniya, ya'ni aqli zaiflikdan tortib toki o'sha men sizga aytgan soppa sog'lom bola quloq sali yaxshi eshitmayapti. O'shangacha borib taqiladi. Ya'ni birinchi o'rinda farzandi yaxshi o'qimaydigan ota-ona bu 6 yoshida, 7 yoshida, 8 yoshida birinchi tanadan boshlash kerak muammoni yechimi. Bu tanada qanaqa nuqson borki bola o'qimayapti. Agar quloq eshitishi, ko'z ko'rishi, doskaga qarashi, anglashi, berilayotgan savollarni to'g'ri tushuna olishi, yoz desa yozmayapti bola. Ruchka qo'lingga ol desa, ruchka olmayapti. Darsga kelsa, sumkasini ochmayapti. Bu yerda aqliy zaiflik ham bo'lishi mumkin. Ya'ni tana muammosi bo'lishi mumkin. Tana muammosi bu kasalliklardan dalolat beradi. Shuning uchun birinchi bolani tanasi, tani sihati salomatli, salomatmi degan savolga javob berishimiz kerak. Agar tanada ko'zi yaxshi, quloq eshitishi yaxshi, uyda savollarga aniq javob beradi, ovqat yetsang yeb oladi, aytaylik
oshxonadagi mana bu kosani joyiga borib qo'y desang tushuna oladi. Uncha berilayotgan gaplarni yodlab oladi. Televideniyadan kelayotgan gaplarni yodlaydi, lekin maktabga boradi. Nima bo'ldi? Nima o'qiding? Nima yozding? Nima dedi? Hech narsa esda yo'q. Bu endi ikkinchi muammoga, ya'ni o'sha bolani nafaqat ruhiy tana salomatligida, ruhiy salomatligida qandaydir muammo borligidan dalolat beradi. Ya'ni bolangiz nimaga o'qimayapti deganda biz avval bo'lib chiqishimiz kerak. 1-sinfdan to 3-sinfgacha bola nimaga o'qimayapti? Bu alohida mavzu. 4-sinfdan уже kattaroq sinfga o'tgandan aytaylik 6-7-sinfgacha nima o'qimayapti va 6-7-sinfda ya'ni o'smir bola bo'lib qolganidan to maktab bitirguncha nimaga o'qimayapti? Va undan keyin u o'qish tanlash uchun nimaga o'qimayapti? Mana savollar. Ya'ni har bitta kesimda yosh davrlarida o'zining sabab va buzilishlari bo'ladi. Ya'ni biz pachimuchka deb aytamizki, o'sha maktabgacha bo'lgan maktab bog'chalardagi bolalarni o'sha kichkina-kichkina o'qishlari deymiz. Sherchalarni yodlash, biron bir narsani yasash, u ham o'qishni bir turi hisoblanadi. O'sha joydan zaiflik keldimi, ya'ni u bolani endi aqli zaif emasmi degan savolga javob berish kerak. Bu savolga javob berish uchun hurmatli aziz yurtdoshlar, psixoneurolog degan bir mutaxassis bo'ladi. O'sha psixoneurolog bolani o'sha aqli rivojlanishi rasomi, raso emasmi birinchi o'sha savolga o'sha doktor javob beradi. Ikkinchisi boyaga aytganimdek muammolar. Ko'z ko'rish muammolari, quloq eshitish muammolari va alohida bitta mavzu bor. Bu sindrom defitsita внимания гиперактивности deymiz. Ya'ni diqqat yetishmasligi sindromi va giperaktivlik kasalligi. Bu kasallik. Ya'ni bolani diqqat deb ataladigan ichki bir ishlovchi tizimi, bu tizim ishlamaydi. Ya'ni bola diqqatini bitta narsaga jamlay olmaydi, shuncha o'qiy olmaydi u. Ya'ni tarqoq uni diqqati. Tarqoq. U bolani bir so'z bilan xalq orasida sho'x deydi. Nima o'qimayapti? Sho'x. Nima o'qimayapti? Sho'x. Hamma darsga qaraydi, u bolalarda, boshqa bolalarda diqqatini buzadi, sabab o'z diqqatini jamlay olmaydi. O'zi diqqatini jamlay olmagandan keyin unda giperaktivlik, ya'ni impulsivlik, giperaktivlik, ya'ni domla bek qara desa, shunaqa qaraydi, ya'ni osh joyga qaraydi. 1-sinfdagi o'sha o'qimaslik, tana muammolari, xotira muammolari, ko'rish va eshitish muammolari hamda aqli jihatdan ortda qolish bo'lishi mumkin. Va ikkinchi muammolar psixologik muammolar. Ya'ni bola uyda aqli raso aytilgan narsalarni oladi, beradi, qo'yadi, saniydi, olib borib qo'yadi, maktabda hech narsa qilmaydi. Endi bu yerda bu ikkinchi psixologik muammo bolada qo'rquv, uyalish, tashqi olam bilan muloqot qilish o'rgatilmaganligi sababli yaxshi o'qimaslik oqibatlari, ya'ni begona odamlardan qo'rqish, begona do'stlar orttira olmaslik, begona bolalar bilan chiqishib keta olmaslik, nima uchun bu yoqqa kelganligini, nima uchun maktabda o'tirganligini to'g'ri anglay olmaslik muammolari orqali yaxshi o'qimaydi 1-3-sinfdagi bolalar. Ya'ni bola maktabga nima uchun borayotganligini ota-ona tushuntirish kerak. Bir xil bolalar ota-onalar o'ylaydi, "Nega tushuntiram? Ne bilmaydi o'zi? Maktab ketyapti-ku. Bilmaydi." Bilmaydi-da. Bilmaydi-da, hamma bola ham bilavermaydi-da. Hamma bola ham televizor ko'rib, televizorda axborotda yoki boshqa kinolarda ichida maktab boryapti ekan, maktabda o'qiyapti ekan, o'qituvchi boq qo'yapti ekan degan kinolar ko'rib, menda ham shunaqa bo'ladi deb o'ylamaydi. No, bir xil bola o'ylaydi, bir xil bola o'ylamaydi. Unga ota-ona tushuntirish kerak maktab nimaligini, unga borganda nima voqealar bo'lishini, u voqea o'sha bo'layotgan voqealarda o'zini qanday tutish kerakligini, xotirasini qanday ishlatish kerakligini, o'sha maktab tizimiga, maktabning ichidagi talablarga rioya qilish kerakligini, bola u bilmasa
ki otana geldi, ben bolam yaxshi o'qimayapti. Avval bola nimaga borayotganligini tushunganmidi, tushuntirilganmidi. Birinchi uchinchi sinflargacha bo'lgan muammolar ichida, ya'ni o'qituvchi muammosi ham katta muammo hisoblanadi. Ya'ni onasi juda ham yumshoq ayol edi. Bordim qanaqadir bir babayaga dedi-yu, hali bir yalmog'iz kampirga o'xshagan bir o'qituvchi ko'rib qoldi. Ya'ni o'qituvchi baqiryapti, qattiq gapiryapti. U bola bunaqa munosabat ko'rmaydi. Yana bola o'qimaydi, yana o'qimaydi. Shokda bola. Ya'ni bola maktabga adaptatsiya qila olmaydi. O'zi 1-3 sinfda juda ham yaxshi o'qish talab qilish shart emas. Bola maktabga adaptatsiya qilish kerak. Ya'ni bola jamiyat ichiga kirib kelish kerak. Bolani o'zi maktabga tayyorgarligi o'sha ijtimoiy tayyorgarlik. Ya'ni u o'qituvchini, begona odamni hayotidagi endi o'quvchi degan yangi rolini o'ziga kirgiza olish kerak. O'shanga adaptatsiya bo'lish kerak. Adaptatsiya qilmagan bolalar yaxshi o'qimaydi. Maktabda o'tira olmaydi ham, diqqatini jamlay olmaydi ham, o'rtoq orttira olmaydi ham. Yig'laveradi, ketgisi kelaveradi, sinfdan qochib ketadi. Adaptatsiya jarayoni yaxshi o'tishi uchun bola bog'chaga borgan bo'lishi kerak. Agar bola bog'chaga borgan bo'lsa, adaptatsiya jarayoni yaxshi bo'ladi. Va o'qituvchilarning ham omili juda katta, ya'ni o'qituvchi bolaga muloyim, do'stona munosabat qilsa, bunday o'quvchi maktabga, umuman o'qishga, umuman o'sha bilim olishga nima deydi, ichki kuchi paydo bo'ladi. Buni motivatsiya deb aytamiz. Va uni maktabga bezdirib qo'yish kerak emas. Mana 1-3 sinfdagi xatolar. Agar ota-ona bolasini maktabga bezdirib qo'ysa, hali ko'rasan. Sen shunaqa qilib yuravergin. Maktabga borganingda ko'rasan, hamma ustingdan kuladi. Mana bolaga maktab haqida negativ pozitsiyaga tayyorlanyapti. Bola maktab haqida hamma kuladigan joy ekan deb maktabga boryapti. Yoki sen hech kim emassan. Hech kim emassan. Hali yerda ko'rasan qanaqa zo'r bolalar bor. Bola har doim hech kim emasligini his qilib maktabga boradi. U o'qish yerda tursin. O'qish haqida hali o'ylamaydi. Maktabga borganida u hech kim emas ekan, chunki onasi shuni aytdi. O'shani o'ylab boradi. Undan tashqari o'ziga ishonchsizlik omillari, ya'ni daftari yo'qligi, ruchkasi yo'qligi, nega daftaring yo'q, nega ruchkang yo'q, nima bugun boshqa kitob ko'tarib kelding, nimaga senga kitob olib berishmaydi, nimaga onang qayoqqa qaraydi, ya'ni tanbeh, ustidan kulish, bolani izza qilish metodlar ham bolani maktabdan bezishga olib keladi. Ya'ni bolani ijtimoiy tayyorgarligi muhim rol tutadi. Xotira diqqatdan ko'ra. Undan keyin esa xotira diqqat rejimlari keladi. Ya'ni bola shu qarab olib kelayotgan informatsiyani ichiga kiritish, uni saqlab qolish, xulosa qilish va o'sha ma'lumotni endi qanday qilib ishlatish kerakligi haqida bolada ma'lumot bo'lishi kerak. Va bola nima uchun o'qiyotganligini bilishi kerak. Nima o'qimagan odam kim bo'ladi? Bir xil bolalar aytadi-da ota-ona. Zemasopa meni bolam aytdi. Men o'qimasam bo'ladi. Nechinchi sinf? 1-chi sinf. Nimaga o'qimasam bo'ladi deb aytyapti. Men shunaqa ish topdimki, o'qimasa ham bo'lar ekan. 1-chi sinf bolang gapi. Qaysi ish desa, men futbolist bo'laman. Ha, futbolist o'qimasa bo'lar ekanmi? Desa, o'qishmay kerak futbolistga deyapti. Futbolist oliy olar ekanmi? Oliy olar ekan. Futbolistni hamma yaxshi ko'rar ekan, lekin o'qimasa ham bo'lar ekan. Mana noto'g'ri talqin. Ya'ni o'qish nimaga kerak degan bilim bolani miyasida shakllanmagan. Undan tashqari psixologik omildan tashqari kasallik omillari ham bor. Ya'ni bola ko'p kasal bo'lishi, ko'p bosh og'rishi, ko'p o'sha immuniteti pastligi tufayli, kam qonligi tufayli bosh aylanib ketganday bo'lishi, ertalab choy ichmay qorni och holatda maktabga kelishlari, maktabdagi holatni yomonligi, maktabda sovuqligi, maktabda
o'zi yomon ko'rgan o'rtoqlarining borligi, ular bilan urush, mahallasidagi urushib qolgan bolalar bilan birga bir sinfda o'qish kabi psixologik omillar ham bolaning yomon o'qishiga sabab bo'lishi mumkin. Bularni yechish uchun avval o'rganish kerak. Endi hozir biz faqat 1-3 sinf haqida gapiryapmiz. Bularni yechish kerak. Nima sabab? Men sizga aytib o'tgan sabablarni siz hurmatli ota-ona bir tahlil qilib chiqishingiz kerak. Agar siz o'qituvchi bo'lsangiz, hurmatli o'qituvchi, biz yuqorida aytib o'tgan ma'lumotlarni o'zingiz tahlil qiling. Siz qattiq gapirib qo'ymayapsizmi? Bola maktabdan bezib qolmayaptimi sizda ovozingizdan, sizda qahringizdan? Bolani qo'rqitib maktabda ayanchli, qo'rqinchli, dahshatli qilib tasavvur qo'ymadimi bolani miyasi? Va shundan xulosa chiqargan holda shu sinfingizda o'qiyotgan o'quvchilarni necha foizi yaxshi o'qimayapti va nima uchun yaxshi o'qimayapti degan savolga albatta javob toping. Ko'pincha ota-onalarda shunaqa holat kuzatilishi mumkin, ya'ni dars qilishi o'qish uchun bolalarni majburlashadi, ya'ni darsingni qilmaysanmi, darsingni qil deb juda ham majburlash holati ko'p kuzatiladi. Bu holat haqida fikringiz qanday? Umuman bolani dars qilish uchun avvalo bola tushunishi kerak. Mana shu dars nima beradi? Ya'ni ota-ona farzandni ichki savoliga javob berish kerak. Bola har doim ham savolini tashqi savol qilib bera olmaydi. Bu nima kerak maktabga borish deya olmaydi. Bir xil bola yaxshi kiyinish uchun boradi. Bir xil bola masalan akasi 7 yoshda maktabga ketdi, 6 yosh ukasi akasiga o'xshagan kiyim kiyish uchun, akasi taqqan o'sha portfelni, sumkani taqish uchun yoki xuddi shunaqa rang-barang qalamlar ishlatish uchun kerak maktabga borishi ham mumkin. Ya'ni motivatsiya berish kerak. Bolani motivatsiyasi ichidan o'qishga istakni kelishini uyg'otish kerak. Uni bo'g'ib tashlashni otini esa bu qarshi motivatsiya deyiladi. Yana boshqa bitta tur bor, stimulyatsiya deydi. Stimulyatsiya degani tashqaridan kuch beruvchi, turtki beruvchi. Turtki ba'zan muloyim bo'lishi mumkin. Ke, masalan, ko'taraman. Masalan, mana shu telefon bo'lsa, telefon mana shu tur. Ke, masalan, ko'taraman. Mana qarang, ko'tarib qo'ydingiz. Endi bir ursangiz nima qiladi? Sinadi, yiqilib tushadi, ya'ni o'sha bola o'sha o'qishni deb men kaltak yedim deb o'qish yomon ko'rish boshlaydi. O'qishni deb men kaltak yedim deydi. Qayerdan shu o'qishni yomon ko'rib ketyapman deydi. Ba'zan bola maktabga fiziologik tayyor emas. 20 minutda qo'lchasi olib qoladi. Ona qo'liga uradi. O'qituvchisi qo'liga uradi. Lekin so'ramaydi, nimaga yozmayapsan? Ya'ni senda dangasalik bormi? Yoki xohlamayapsanmi? Yoki qo'ling og'rimayaptimi demaydi. Uradi qo'liga. Ya'ni o'sha jazo orqali o'qishdan bezish. Bu eng o'quvchilarning ichida o'qmasligi sabab bo'ladigan katta protsent tashkil qiladi. O'qishdan bezdirish bolani o'qishga o'qish degan narsaga mundoq qaraydida bu do'zax deb qaraydi. Ana o'shani ota-ona ham rivojlantirishi mumkin, bolani hayotini do'zax qilishi mumkin, o'qituvchi ham. Usingdan kuladi, dars qilmasang choy bermayman, dars qilmasang uraman, daftaringni yirtib tashlayman, o'rtoqlarning oldida sharmanda qilaman, bugun ikki qo'yib beraman, ikkingni peshinangga yozib qo'yaman, hammaga sharmanda qilaman, ota-onangni maktabga chaqirtiraman. Bular hammasi jazo uslublari bolani bezrayishga, ya'ni zaštitniy mexanizm, himoya mexanizmlari paydo bo'lib, nima qilsa qilaversin, bab o'qiyman deyishga olib keladi. Muhabbat paydo bo'lmaydi o'qishga. Hozir bu joyda bolani, ya'ni o'qish
boshidan shu dars qilmasligiga sabab bo'luvchi bir qancha omillar bor ekan. Motivatsiya yetishmasligi, buni gaplashib o'tdik. Ya'ni bolaning ichida o'zi xohlab dars qilmaslik holati. Yo'q, o'tkazmasangiz bo'ladi. Hali gaplashib o'tmadik. Biz faqatgina 1-3 sinflarning motivatsiyasi haqida gapirdik. 1-3 sinflardagi motivatsiya maktabga muhabbat paydo bo'lish. O'qishga muhabbat paydo bo'lish. O'qish orqali u hurmatga ega bo'lish, u rag'batlantirilishi, u tan olinishi motivatsiyasi hisoblanadi. A bunga teskari motivatsiya esa uni jazolanishi, uni ustidan kulinishi, uni sazoyi qilinishi, hammani o'rtasida sharmanda qilinishi, uni qo'l bilan bunday qilib, hani kichik kelyapti deyishi va o'smirda endi boshqa motivatsiyalar bo'ladi. Ya'ni o'smir yoshida endi u anglovchi o'qishga aylanishi kerak. Boyagi o'qish endi u hurmat, izzat, o'zini tan olish bo'lsa, endi o'smir yoshida u nima uchun o'qiyotganini tushunish kerak. Tafakkur qila olish kerak. Tafakkur qila olish kerak. Ya'ni analiz, tahlil, sintez qilish kerak. Nima uchun men o'qiyapman? Ertaga matematikani nima uchun o'qiyapman? Ba'zan bo'ladi, matematikani juda yaxshi ko'radi bolalar. Lekin matematikadan nima foyda hayotida degan narsani tushunmaydi. Arxitektor bo'lish uchun matematik bo'lish kerakligini, buxgalter bo'lish uchun, finansist bo'lish uchun, biznesmen bo'lish uchun matematikani yaxshi bilish kerakligini bola tushunmaydi. Ya'ni bizda umumiy fanlar baho uchun, rag'bat uchun va raqobat uchun o'qitilayotgandek go'yo. Raqobat degani 5 olding, 4 olding, ana uzr, mana bu past. Ammo anglatuvchi o'qish yo'q. Anglatuvchi degani, anglovchi degani bola mana shu darsni o'qigandan keyin hayotda qaysi jabhalarda u katta yetuk inson bo'ladi degan orzularni amalga, bugun orzularni amalga oshirayotgan anglovchi o'qish yo'q. Va o'smirlarda ko'pincha bilasiz, bu yoshda o'zini identifikatsiya qilishni boshlaydi. Qiz-qizligini, o'g'il bolaligini, ya'ni o'smir davrida o'zgarishni, ya'ni men kichkina emasman, men katta bo'lgan. Katta bo'lganda ham men o'g'il bo'ldim, yigit bo'ldim, katta bo'lganda ham men qizaloq emasman, qiz bo'ldim. Va o'sha joyda endi yigit-qiz munosabatlari boshlanadi. 12, 13, 14, 15 yoshlarda. Bu yoshda o'zini ko'z-ko'z qilish. Men chiroyli qizman deyishni faqatgina bantiklar, chiroyli kiyimlar yoki o'ziniga ibo aro berishdan tashqari men yaxshi o'qiyman, daftarim chiroyli, sumkam chiroyli, yozadigan yozuvim chiroyli deb ko'rsatib qo'yish. Yoki o'g'il bolalarda teskarisi. Men o'qimayman, men kamarim bor. Shunaqa chet eldan kamar oldim. Men o'qimayman, men telefonim bor. Telefonim ko'z-ko'z qilaman. Yoki teskarisi. Men o'qiyman, hamma mendan faxrlanadi. Ya'ni bu joyda endi nafaqat anglovchi, balki o'zini hayotdagi roli o'zgarganligi oqibatlari ham kiradi, o'rtaga chiqadi. Bu joyda uni izza qilmaslik, o'qituvchilar bilan urushib ketadi. Masalan, ikki qo'ydi yoki bilmaysan dedi. Endi uni oriyati, endi uni eta sinfda tutgan o'rni o'zgarish kerak, u baqirib ketadi. Nimaga men ana qilishim kerak? Hammani oldida bo'lishim kerak. O'qituvchilar bilan urushish boshlaydi, direktorga o'zini ko'rsatib qo'yishni boshlaydi. Na ota-ona bolani yo'lga soladi, na o'qituvchilar bolani yo'lga soladi. Mana shu krizis qanchalik og'ir o'tishi bolada, ya'ni o'qishdan o'qishga yaxshi o'qib ketish yoki yaxshi o'qiyotgan bola birdaniga yaxshi o'qimay qolishi ham mana shu pubertant yoshlarga xos bo'ladi. Yana bilasizmi, pubertant yoshda nima bo'ladi? Organizmdagi bolalik gormonlariga moslashgan millionlab nervlar o'lib, o'rniga millionlab yangi nervlar paydo bo'ladi. Qizaloqni qizga aylanganligi, o'g'il bolachani yigitga aylanganligi
holatlar paydo bo'ladi. Bu esa yig'lash, tanadan har xil hidlar chiqishi hamda xotirani pastligi bilan bo'ladi. Negativizm bilan ham bo'ladi. Ya'ni qop-qatta bo'lib qoldi, yig'lab beradi. Birdan bolaga aylanib qoladi. Xotirasi, ya'ni uni organizmini yangilanishi bilan osha xotira reseptorlar, nervlari ulgurmay qoladi. Mana shu yerda biroz xotira pasayishi ham bo'lib o'tadi. Endi o'smirlik yoshlarida yana bir marta sanab o'tamiz. O'qmaslik sababi yana sog'likka borib taqalishi mumkin. Ya'ni bola ko'p kasal bo'lyapti, operatsiya bo'ldi, darsdan qolib ketdi. O'qituvchilar omili bor, o'qituvchisini yaxshi ko'rdi. Mana shu yaxshi ko'rgan darslardan yaxshi o'qidi, yomon ko'rgan darslardan yomon o'qidi. Oilaviy muammolar oilasida bola o'qish uchun hech qanaqa sharoit yaratilmadi, maktabga ko'p vaqtida jo'natilmadi, uyga kelgandan keyin dars qilishga sharoit yaratib berilmadi, daftarlari yirtildi, qayerlardadir qolib ketdi, bola dars qilishga hech bo'lmaganda bir joy so'rasa, ona sumkalarini otdi va endi u bola o'qimaslikka mahkum bo'ldi. Yoki ona bolasi uchun dars qilib berishni boshladi. U bola ham o'qimaslikka mahkum bo'ldi. Sababi baho qo'yayotgan, so'ramaydigan, rag'batlantirmaydigan, hurmat qilmaydigan o'qituvchi bir tarafdan bolasini o'qishiga hech qanday e'tibor bermaydigan va men o'qib kim bo'ldim yoki otang ham o'qimagan, men ham o'qimaganman, nima qilyapsan o'qib, o'qish tushunmayman deydigan ota-ona ham sabab bo'lishi mumkin. Xo'p, keyingi bosqichga o'tsak ham bo'ladi. O'ziga ishonchi past bo'ladi. Bu haqda ham qisman aytib o'tdik, lekin o'smirlik davrida ham bu holat juda ham ko'p o'rtaga chiqadigan holat hisoblanadi. O'ziga ishonish juda bir ajoyib narsada. Aytaylik, bir bola ikki baho oladi. Biladi u ikki baho olayotganini, lekin o'zini yaxshi ko'radi. Aytadi: Ha, men futbolist bo'laman. Men sizni o'qimayapsan. Men matematikaga kerak emas, men futbolist bo'laman. Mana u o'zini hurmat qilyapti. Ya'ni futbolist bo'lishni hurmat qilyapti. Lekin o'qimasligiga o'zini jazolamayapti. Bu bolani o'qishga talpintirsa, intiltirsa bo'ladi. Chunki aslida tag tubida u bola o'zini hurmat qilyapti. Men zo'r bo'laman, men futbolist bo'laman, zo'rman deyapti. Nima o'qimayapsan sen? O'qish kerak emas menga, men lekin zo'rman, chunki futbolist bo'lishni orzu. Umumiy olganda o'zini hurmat qiladi. Lekin besh baho olayotgan bola yig'lab o'tiribdi. Nega yig'lab o'tiribsan? Menga besh baho qo'ydi, lekin bitta harfni ustidan chizib qo'yibdi. Shu baho yomonmanda. Beshga o'qiyapti, lekin o'zini hurmat qilmayapti. Bunday bo'ladi, bolalar depressiyasi. Kükenaklik, boshqalarga o'zini solishtirish, boshqa darsda javob bergan, qo'lni ko'targan bolalar bilan raqobatlashish, boshqa mavzular bo'yicha talashib, ular bilan urushib qolish, konfliktlarga borish, gazlayting deymiz, hali bullying deymiz, gruppirovkalar bo'lib, anu yaxshi, men yomon, ular ikkichi, biz beshchilarmiz degan gruppirovkalar paydo bo'lishi kabi oqibatlar hammasi o'ziga ishonch pastligi va o'zini sinfdagi hurmati o'rnini paydo qila olmaslik bilan bog'liq. Bu esa ota-onaga borib taqalyaptiki, ota-ona o'sha bolalardagi mayda-mayda, siz bilan men hozir eshitib turgan gaplar mayda emas bola uchun, lekin shu muammoni ota-ona eshitmaydi. Keldingmi? Kelding. Nega kelding? Bola gapirmaydi. Ana keldingmi? Bola gapirmaydi. Battar bo'l. Sen o'zi yomonsan. Sen o'zi otang yomon edi. Sen o'zi o'qimagan avloddan chiqqan. Bola yana nima deydi? Sazoyi bo'lishga, kaltak yeyishga, psixologik bosimga mahkum bo'ladi. Albatta bu bolada o'ziga ishonch bo'lmaydi. Hech kim emassan. Tashlandiqsan. Nolsan degan narsa o'ziga ishonch pastligini paydo qiladi. Yoki o'ziga ishonch balandligi. O'qituvchingni umuman tanimaydi. Sen dars qildingmi, isbotlab berishing kerak. Baqir o'qituvchingga. Bu narsa ham ilmni va ilmga mas'ul bo'lgan ustozlarni hurmat qilmaslikka olib keladi. Bu hurmatsizlik
bugün 5-ga o'qiyotgan bolani ertaga 2-ga o'qishiga sababchi bo'lishi ham mumkin. Sababi umumiy olganda hurmatni bilmagan bola ertaga o'qiyotgan bilimini ham hurmat qilmaydi. Va u bir so'z bilan aytganda o'z boshinchalikka ketadi. Tushunarli. Xo'p, keyingi bosqichga o'tsak bo'ladi. Ya'ni bu fe'l-atvor buzilishi, boladagi tartibsizlik, to'polonchilik, bu haqida ham qisqacha aytib o'tdik, gapirdik. Bu boladagi fe'l-atvor buzilishlari nevroz holatlarida qo'rqish, qaltirash, uyalish, do'stga chiqarsa yig'lab yuborish, ba'zan do'stga chiqib olib hushdan ketishi ham mumkin. Shuning uchun uy trenirovka. Trenirovka. Nima degani trenirovka degani o'qituvchi bo'lib bolaga she'r aytkizayotganda, "Ha, yaxshi aytyapsan. Juda ham yaxshi." deyish qanaqayu boshim ortdi. Hech narsaga o'xshamadi. Mol desa eshak desam deyish qanaqa. Fe'l atvor xulq atvorni buzilishi oiladan boshlanadi. Agressivlik, düşmanlik pozitsiyalari bolalarni xulq atvorini buzilishiga, atrofdagilarni hurmat qilmaslikka, o'sha o'qishga endi u oiladagi muammosini yechish uchun keladi. O'qishga o'qish uchun kelmaydi endi u bola. Oiladagi muammosini yechish uchun keladi. Oilada ichiga yutganlarini mesela vaqir chaqir yoki tashlandiqlik endi maktabga kelib o'shani chiqarish uchun keladi. Bunda maqsad yo'q. Ya'ni 1-3 sinf bo'ladimi? 4-8 sinf bo'ladimi? 8-12 sinf bo'ladimi? Bolada nima uchun o'qiyapman? Bu o'qishda men kim bo'laman? Degan maqsad bo'lmasa u bola yaxshi o'qiyotgan pallasida ham yana ikkiga o'tib ketish ehtimoli juda katta. Chunki maqsad qo'yilmadi. Bola o'zidan kelib chiqib, men mana shu arxitektor bo'lish uchun o'qiyapman demadi. Va ba'zan bola 8-9 sinfda ham o'zini topa olmaydi. Hali ham kim bo'lishini bilmayman. Uchun nima uchun o'qiyman? Bir kun tili o'qiyman, bir kun tarix o'qiyman. Qiziqqanim uchun o'qiyman deydi va bolaga har doim ibrat kerak. Ibrat degani ota-ona o'zi o'qiydimi? Ota-ona o'zi institut tugatgan yoki boshqami? Endi bunday degani institut tugatmagan bo'lsa, o'qimagan bo'lsa, uni bolasi ham o'qimasligi kerakmi? Yo'q, albatta uni bolasi o'qishi mumkin. Qachonki ota-ona "Men o'qimaganman, sen menga o'xshamagin" deb emas. O'sha birgalikda o'qishni va o'qishni yaxshi o'qishni oqibatida kim bo'la olishini ibrat qilib ko'rsatib bera olish kerak. Menga o'xshamagin, men o'qimaganman. A kimga o'xshasin? Unda sizni yomon ko'rishga to'g'ri keladi. Birga o'qiymiz deb bolada o'qishga mehr-muhabbatni paydo qilish va xulq-atvorini hurmat ilmda va ilmga bo'lgan ustozlarni hamda o'zini kelajagini hurmat qilishga bolani tayyorlash kerak. Xo'p, stress va psixologik jarohatlar, ya'ni bu hozir aytib o'tgan, sanab o'tgan holatlarning oqibati sifatida bu jarayonni ko'rishimiz mumkin, ya'ni stress va psixologik jarohatlar. Endi psixologik jarohatliklarni sanab o'tamiz. Psixologik jarohatlar tashlandiqlik, ya'ni bola maktabga bording ham, bormading ham, baribir 3 kun darsga bormasa ona darsga bormading-ku deb qayg'urmaydi. Tashlandiqlik, adolatsizlik. Ya'ni bola maktabdan 5 baho olib kelsa, ona unga adolatsizlik qiladi, ya'ni aytadi, "Bu olgan 5ing 1 tiyin menga" deydi. "Sen" deydi, "bugun men bir ishni qilmading yoki o'zing meni deb tutmading" deydi. Ya'ni adolatsizlik qildi bolani mehnatiga, bolani hayotda paydo qilgan natijasiga adolatsizlik qildi ota-ona. Mana adolatsizlik travmasi jarohati paydo bo'ldi. Bolada tashlandiqlik jarohati paydo bo'ldi. Bola qadrsiz ekanligini, uning mehnati qadrsiz ekanligini, uni o'qishi hech narsaga loyiq emasligiga jarohati paydo bo'ldi. Rad etilganlik jarohati bor. Tashlandiqlik jarohati bor. Adolatsizlik jarohati bor. Qadr qiymat
uni pastga tushirish zo'ravonlik jarohati ham bor. Ya'ni bola tinimsiz uriladi, kaltaklanadi, ba'zan seksual unga ta'siqlar o'tkaziladi. Va endi o'sha bola uyda ham, o'qishda ham uning psixikasi bu narsalarni ko'tara olmaydi. Stresslar, uyda ovqat yo'qligi, bu ham stress. Bola uyga keladi, ovqat bo'lmasligi stress. Va endi meni eshitayotgan hurmatli yurtdoshlar, aytish mumkin, Zemis opaki, bu gaplaringiz birontasi bizda yo'q, buni qilmaymiz, deyish mumkin. Lekin hozir gapimizga yaqin yo'ndaqa deyolmayman. Yana bitta og'ir stress bor bolangizda. Kompyuterga qaramlik stress. Kompyuterga qaramlik stressi bor bola ham yaxshi o'qilmaydi. Sababi uning miyasida faqatgina o'sha gadjet, shu kompyuter, telefon lardagi o'yinlar va ular orqali dopamin olish, real hayotdan uzilish, noreal hayotga chekirish ehtiyoji yotadi. Eng asosiy o'qimaslikda sababi ham hozirgi kunda mash telefonga qaramlik bo'lib qolyapti. Xo'p, hamma holatlar haqida gapirib o'tdik. Endi bolani yaxshi o'qishi, izlanishi oldiga o'sha maqsad qo'yish uchun umumlashtirib qanaqa tavsiya bergan bo'lardingiz? Umumlashtirib avval diagnostika qilish kerak. O'qituvchisini tahlil qilish kerak. O'qituvchisi bolani o'qishdan bezir yubormadimi? Atrofini tahlil qilish kerak. Atrofida uning o'rtoqlari va o'rtoqlarining barchasi meni ham onam o'qimadi deb aytdi. Hech kim bo'lmaysan. O'qigan ana tog'ing ham ish topolmay yuribdi degan bir nima deydi? O'rtoqlari orqali shu fikrlarga kelib qoldi. Ya'ni o'rtoqlarni diagnostika, o'qituvchilarni diagnostika qilish kerak. O'rtoqlarni diagnostika qilish kerak va o'sha bolani sog'ligini, psixologik motivatsiyasini, darajasini, xotirasini hamda anglashini diagnostika qilish kerak. Anglash deganda bola nima o'qiyotganligini bilib, unga shu ibrat bo'lish kerak. Ibrat, shu akang shunaqa bo'ldi. Angliyada hurmat qilishdi, O'zbekistonda hurmat qilishdi, Olimpiadada hurmat qilishdi. Bir, ikkinchisi, o'rtoqlari hurmat qilish kerak. Meni o'rtoqlarim hurmat qilyapti. Men yaxshi baholarga erishdim. Motivatsiya bo'ladim. Ota-ona hurmat qilish kerak, bolani qo'llab-quvvatlash kerak. Ustoz, ikki baho qo'ygan taqdirda ham ustoz hurmat qilish kerak. Ya'ni ikki qo'ydi degani bu faqatgina 5 olish uchun turtki ekanligini eslatish kerak va hurmat qilish kerak. Bizda mana shu hurmat yetishmaganligi uchun ham bolalar o'qimaydi va katta sinflarda bolalar nimaga o'qimaydi? Ishga berilish katta sinflarda ishga berilish, ya'ni maktabdan tashqari ish, pul topishga harakat qilish, xo'p, sevgiga berilish, xayolida boshqa narsa. Xo'p, maktabni tezroq bitirib olish va o'sha maktabdan bir foyda ko'ra olmaslik, bir ma'nosini bilmaslik ham katta sinflarda o'qimasligiga sabab bo'lishi mumkin. Umumiy olganda men sizga Pigmalion qonunini aytib beraman. Bir maktabga psixologlar kelishadi, aytadiki, biz deydi, mana shu maktabda eng kuchli bolalarni topib aniqlamoqchimiz deydi. Shunda ikkiga o'qiydigan bolalardan 5-tasini, 3ga o'qiydigan bolalardan 2-tasini, 4ga o'qiydigan bolalardan 2-tasini bir gruppaga yig'ib, mana shu gruppadagi bolalar mana shu maktabni eng iqtidorli bolalari ekan deganda o'qituvchilar keladi. Men bitta 5ta 2ga o'qiydigan bolani yig'dilaring, buni qat'i iqtidorli. O'qituvchilarli bola emas. Bu ikkinchi bolalar deb o'qituvchilar o'zi keladi. Ya'ni ular iqtidorli emas degan fikrga ega o'qituvchi. Ki ota-onasi ham keladi. Mani bolammi deydi. Iqtidorli sinfga qo'yibsizlar. Og'irda kichikdi-ku deydi. Qarang, endi o'qituvchi iqtidorli emas deb tamg'a bosyapti. Endi orqasidan ota-onasi kelyapti deb meni bolam iqtidorli emas deb tamg'a bosyapti. Lekin psixologlarning bolaga boryapti-da ko'ziga qarab. Sen iqtidorlisan deyapti. Biz seni topib oldik deyapti.
Keyin ders boshlanyapti. Ders boshlanganda haligi ikkinchi bola 5 bahoga chiqib ketyapti. To'g'rimi, kasalligi yo'q, xotirasi yaxshi. No, avval 2 oyga 5 bahoga o'tib ketyapti. Keyin mana shu eksperimentni oxiri shunday bo'lyaptiki, hali 2 yil o'qigan bola o'sha psixologlarni tahlili qilib, unga ishonch bildirib biz tahlil qilib ko'rdik. Mana shu maktabdagi eng 5 o'qiydigan san ekansan degan mas'uliyatni dan quvonib, o'sha rag'batdan, o'sha tan olishdan quvonib 5 o'qiydigan bolaga aylanyapti. Dunyoni larza keltirgan mana shu qonun, Pigmalion qonuni. O'ylaymanki, meni aytayotgan gaplarimdan xulosa chiqaradi ota-onalar, o'qituvchilar ham bolani peshonasiga sen hech kim emassan degan tamg'ani bosish noto'g'ri. Buning uchun bola matematikadan ikkiga o'qiyaptimi? Rus tilidan yoki o'zbek tilidan yoki ingliz tilidan ikkiga o'qiyaptimi? Lekin fizkulturadan 5 baho oldimi? Siz uni 5chi deb tan oling. Sen iqtidorli aloqachi bolasan deydi. Nima desa? Sen fizkulturadan 5 bahoga o'qibsan. Nima uchun fizkulturadan osonroq bo'lgan matematikadan to'rga o'qimaysan? O'qiy olasan uni. Biz shunaqa deb hisoblaymiz. Ertaga ko'rasiz, unda motivatsiya berdingiz, ishonch berdingiz, baho paydo bo'ladi. Lekin u qiynalgan, miyasi eplolmaydigan fandan boshlash kerak emas. Yengilidan boshlash kerak va unga ishonch berish uchun masalan, chizish unaqa bola bo'lmaydi. Hech qaysi fandan bronzaga erishmagan bola bo'lmaydi. Muzikadan erishsa ham aytishlaring kerakki, sen muzika bo'yicha mana shu sinfda eng ilg'or ekansan. Va muzikani bilgan odam geometriyani biladi. Yoki aytaylik, muzikani bilgan odam chizishni biladi. İkinci fanga qiziqish uyg'otdingiz. O'shani asosida u 3-chi fanga qiziqish uyg'otadi. Sababi endi u dars qilish nimaligini, o'sha undan xursand bo'lganlarga xursand bo'ldi u bolada. O'qituvchi xursand bo'ldi, ota-ona xursand bo'ldi. Matematikadan 5-chi ekan dedi. Bolanchida dopamin paydo bo'ldi. O'zidan qoniqish hissi paydo. O'sha o'zidan qoniqish hissi 3-chi fanga kuch beradi. U 4-chi fanga kuch beradi va qarabsizki, u bola mana shu joyda lider bo'ladi. Yoki o'sha 5 ga o'qiydigan bolaga 2 ga o'qiydigan bolani do'st qilish kerak, qanaqa? Siz matematikadan 5 ga o'qiysiz. Bu fizkulturadan 5 ga o'qiydi. Ma'lumki sizga yordam bersa. Endi hech kim emassan degan bolani yordamchiga aylantirib qo'yapsiz. Kim yordam berganda ham kimga yordam beryapti? 5-chiga yordam beryapti. Masalan, fizkulturadan olib chiqaman deyapti. 5-chi nima deydi keyin? Kim masalan matematikadan qo'llab-quvvatlayman deydi. Va sinfda ichida endi dushmanlik, bir-biriga raqobat emas, do'stonalik, bir-birini qo'llab-quvvatlash ruhiyati paydo bo'ladi. Faqat mana shugina, sinfda ichida xotirjamlik, qoniqish, dopamin intilish ko'rsatkichini paydo qiladi. Faqatgina shu ko'rsatkichni paydo qilgan o'qituvchi raqobat emas, urush emas, nima deydi, baland past bo'lmaysan, bo'lasan emas. Hamkorlik, yaxshi ko'rish, tan olish, ichki sifatlarni yuzaga chiqarish uchun intilish hissini paydo qilishgina yaxshi o'qishga sabab bo'ladi. Bolalarning o'z ustida ishlashi, ilm olishi, bilimga qiziqishi, maktabga o'z xohishi bilan borishi, dars tayyorlash uchun Zebun Sahmedovaning faoliyatlarida bir qancha kitoblar mavjud va bu kitoblarni o'qib ham siz o'zingizga kerakli bo'lgan bir qancha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Masalan, ustoz kitoblarni tanishtirib o'tsak, bir qancha farzand tarbiyasiga oid bir qancha ham terapevtik adabiyotlar, ma'lumotlarni olishingiz mumkin, ham farzand tarbiyasiga oid bir qancha, masalan, ertak terapiya, farzandingizni ertaklar orqali, aynan terapevtik amaliyotlar orqali uni tarbiyasida bo'layotgan o'zgarishlar, o'qishga qiziqtirishga oid ma'lumotlarni olish. Hozir mana shu joyda aytib o'tib ketaman. Qanaqa qilib ertak bilan qiziqtirsa bo'ladi? 1-sinf bola
o'qi, o'qi demaysiz-da, bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan, bo'ri bakovul ekan, tulki asovul ekan, qara qaqimcha ekan, chumchiq chaqimcha ekan, qadim zamonda bir oila bor ekan. Shunchalik orzu qilishar ekan bolasi yaxshi o'qishini. Har kuni onasi hali bolasini quchoqlab, ayiqcham, ayiqcham, sen bugün maktabda 5 bahoga o'qib kelasan desa, hali bola yugurib kelib, onajon, men albatta 5 bahoga o'qiyman. Hali bilasizmi, katta inson bo'laman der ekan degan ertak aytib berdingiz. Bu ertak bolani miyasiga kinoday muhrlanadi. Ya'ni assotsiatsiya bo'ladi. Assotsiatsiya paydo bo'ladi. Agar siz 5 baho olib kelganda siz bola unaqa hissiyot ola olmaydi. Yoki yaxshi o'qishing kerak desiz, hissiyot ola olmaydi. Lekin ertak bilan onasi shunday orzu qilar ekan, bola orzusiga erishar ekan, shunaqa yaxshi kunlar bo'lar ekan. Ya'ni ertaklar bilan 7 yosh, 6 yosh bolalarni o'qishga motivatsiya berish. Mana shu kitobda ichida o'shanaqa ertaklar bor. Xo'p, endi bolani maktabga tayyorlash, bolani vaqtidan unumli foydalanish. Mana shu kitobda hattoki kiyinish tezligini paydo qilish. Maktabga ketishdan oldin qancha minutda kiyinamiz degan mashqlar yoki vaqtni unumli to'g'rilash. Masalan, nechida turamiz, nechida ketamiz. Bu joyda farzandni dars tayyorlashi, dars tayyorlaganda nimalar deyish kerak? Unga qanaqa vaqt ajratish kerak? Qanaqa qilib bolani boshida nazoratchi bo'lib o'tirmasdan, ya'ni bola dars tayyorlash haqida ham alohida hali podkast qilamiz. Ammo bola dars tayyorlayotganda bunday qilib, "Noto'g'ri yozding, to'g'ri yozding" emas, o'ziga qo'yib, o'zi mustaqil uy qurish kerak, mustaqil mashina olish kerak, mustaqil ertaga bankir bo'lish kerak, mustaqil o'zi buxgalter bo'lish kerak. Buncha mustaqil dars tayyorlash kerak. Mustaqil dars tayyorlash tartibini, texnologiyasini o'rgatadi, xolos. Ota-ona qolgan o'zi qilish kerak. Ertaga mustaqil biron bir kasb egasi, oila boshlig'i yoki oilani ichidagi bir a'zosi mustaqil kuchli inson bo'lishni xohlaydimi? Birinchi ko'rsatkich o'zi dars qilish kerak. Mas'uliyatni o'zini bo'yniga olib dars qilish kerak. Mashq haqida. Endi bu o'sha qo'rquvlar. Kichkina bolalardagi katta qo'rquvlar. Maktab qo'rquvlari, ustozdan qo'rqishlar endi bo'lib qoldi deylik. Yoki yo'ldan qo'rqish yoki nima deydi, ota-onadan qo'rqish, mash qo'rquvlar haqida. Bu o'smir muammolari. Ya'ni o'smirdagi maktab muammolari ham bor. O'smirni oiladagi separatsiya, ya'ni oilada o'zini rolini paydo qilish, o'zini fikrini ayta olish lar mashhad yozilgan. Va men yana shunaqa bitta kitob yozganman. Imtihondan albatta o'tasagan katta 8-9 sinf bo'lganda imtihonlar pozitsiyasiga kelganda maktab imtihonlaridan qanday o'taman? Undan keyin institutga kirish uchun qanaqa qilaman? Tanlayman institutni, oliygohni, kasbni va o'sha joyda qanaqa qilib imtihondan o'taman degan mazmun. Bu kichkina bolalardagi katta qo'rquvlar bunda o'sha 5-6 yosh bolalardagi muammolar, serxarxashalik, menga narsa olib bering, men bog'chaga bormayman, men maktabga bormayman muammolarini yechimi haqida yozilgan. Va tarbiyasi tarbiya. Bolani o'sha batfel bo'lishi onani hurmat qilmasligi, otani hurmat qilmasligi yoki tarbiyasiz holatlar, xulq-atvor buzilishlari da qanday ota-ona nima qilish kerak? Xafa bo'luvchi bola, injiq bola, mas'uliyatsiz bola, dangasa bola, gapdon bola, mashmashali bola haqida mana shu kitobda har bir diagnoz qo'yilgan holatda nima qilish kerakligi aytib o'tilgan. Va men bolalar maktabga borayotgan 6-7 yoshli bolalar uchun mana shunaqa treninglar paydo qilganman. Bu treninglarda ichida yosh bolalarni xotirasini mustahkamlash mana treningi. Bola agar yodlab qola olmasa, xotirasi past bo'lsa, mana shu treninglar
yoki o'sha matematikani yaxshi bilmasa pul orqali, masalan, nima bu pul? Pul qanday sanaladi? Pul o'zi nima? Uni qanday ishlatiladi? Kabi mana shu o'yinlar orqali, psixologik treninglar orqali men o'rgatganman. Undan tashqari bolani 2 yarim sharini, ya'ni o'ng yarim shar va chap yarim sharini birgalikda mos ishlashini ta'minlash bo'yicha ham mana shunday psixologik treninglar, 2 qo'lda rasm chizish, 2 qo'lda yozish, 2 yarim sharni ishlatish psixotexnikalari haqida kitoblar chiqarganman. Albatta, bularning hammasida har yosh kesimida bola nimaga o'qimayapti degan savolga javob, tahlil, yechim va o'sha muammoga kirib kelmaslik uchun ota-ona o'z tarbiyasini, bolaga berayotgan tarbiyasini o'zgartirish rejimlari o'rgatilgan. Tushunarli, demak, bu kitoblardan ham o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishlari mumkin. Hurmatli ota-onalar, o'ylaymanki, bugungi suhbatimiz barcha uchun, o'zining farzandi kelajagiga befarq bo'lmagan ota-onalar uchun foydali bo'ldi va ushbu post ostida o'zingizni qiziqtirgan savollarni yozib qoldirsangiz, biz keyingi mavzularni aynan siz yozib qoldirgan mavzulardan videolar tayyorlashga harakat qilamiz. O'zingizni taklif va qanaqadir mulohazalaringiz bo'lsa ham, quyida ko'rsatilgan raqamlarga yoki bo'lmasa ushbu post ostida albatta yozib qoldiring va ushbu sahifani rivojlantirish uchun ham albatta o'zingizni hissangizni qo'shing. Postga like va ushbu yangi kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.